Assalomu alaykum. Yoz O'zbekistonga juda issiq keldi. Rekord darajada ob-havo isimoqda. Bunday vaziyatda nafaqat toqqa chiqib, salqin joylarda dam olish, balki tonirovka masalasi ham kun tartibiga chiqadi. Albatta, puli bor haydovchilarga-ku mazza. Avtomobilni oynalarini qoraytirib, ozgina bo'lsa ham issiqdan jon saqlaydi, lekin puli yo'qlargachi. Issiqda qiynalayotgan haydovchilarga yaxshi yangilik bor. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Doniyor G'aniyevning ma'lum qilishicha, ayni shu kunlarda tonirovka narxini pasaytirish bo'yicha prezident administratsiyasi qaror loyihasini ishlab chiqqan. Uning qo'shimcha qilishicha, aynan bu qaror loyihasi qabul qilinadigan bo'lsa, tonirovka narxi sezilarli darajada pasayadi. Kelib tushayotgan murojaatlardan kelib chiqib, hamkasbim Bahrom Rahmonaliyev bilan tonirovka narxini pasaytirish yuzasidan 2-3 xil takliflar tayyorlab, Vazirlar Mahkamasiga kiritishdan avval Ichki ishlar vazirligiga takliflarimizga munosabat bildirishlarini so'rab deputatlik so'rovini yuborgandik. Bugun Ichki ishlar vazirligidan so'rovimizga javob kelibdi. Yomon tomoni har doimgidek so'rovga aniq javob yo'q. Takliflarimizga hech qanday munosabat bildirilmagan. Yaxshi tomoni, javobda aytilishicha, tonirovka narxini kamaytirish yuzasidan prezident administratsiyasi tomonidan qaror loyihasi ishlab chiqilgan va bu loyihaga Ichki ishlar vazirligi tomonidan tegishli takliflar bildirilgan. Demak, yaqin orada tonirovka masalasi bo'yicha ijobiy o'zgarish bo'ladiganga o'xshaydi. Avtomobil oynalarini qoraytirishga doir cheklovlar butkul bekor qilinishini kutmasam-da, lekin tonirovka uchun belgilangan narxlar sezilarli miqdorda pasayadi deb umid qilaman, deydi Doniyor G'aniyev. Ayni vaqtdagi tartibga ko'ra, avtomobilning orqa oynalarini qoraytirish jismoniy shaxslar uchun 1 million 225 ming so'm, ham orqa ham old oynalarini qoraytirish uchun esa 12 million 250 ming so'm to'lanishi kerak. Amaldagi tartibga ko'ra, avtomobil oynasini qoraytirish narxini ko'pchilikning cho'ntagi ko'tarmaydi. Lekin fuqarolar majbur, baribir oila boqish kerak, ko'chada ishi bor, mana shu issiqda hozircha haydamoqda, lekin o'ylaymizki, mana shu qaror loyihasini qabul qilishda ishtirok etadigan tashkilotlar tezlik bilan bunga o'z munosabatini bildirib, xalqimiz uchun kerakli bo'lgan mana shu qarorni qabul qilishadi. Tezkor, muhim va qiziq yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz, Kunuzning Telegram kanaliga a'zo bo'ling.